Nimaga kecha Surxondaryo viloyat Navro'zi bo'ldi Sherobodda? Nimaga kurashmadi? Avvalambor assalomu alaykum. Siz birinchi savolingizga men Jarqo'rg'ondan Bahodir aka bilan kurashim keladi. Keyin kelib, o'sha yoqqa proverkaga borayin dedim. Keyin ketatdim. Panji To'rab bobomiz bergan emas. Hamra akamiz ham akamiz bo'ladi. Keyin chaqirdi. Oldiga bordim. Labay dedim. Aytdi. Kecha nima tarozi kelmadi dedi. Aka dedim. Mana shunday xabarim yo'q edi. Bilasiz dedim. Nimaga dedi xabaring yo'q dedi. To'y kurashibdi chavasizlar-ku dedim. Men aytdim, otangizlar ham to'y kurashib bilsak ham boramiz, bilmay to'yga bormaymiz dedim. Xo'p dedim, aka dedim. Bizlar sportsmen mayli tarozi bor ekan. Federatsiya qayerga ketdi dedim. Davlat nimaga oylik beryapti masalan? O'zimda federatsiyasida eshitganim yo'q. Boshida xo'p reklama qilibdi. Men telefon ishlamagan, svyazi yo'q, aka masalan bilmadim. Nimaga federatsiya masalan aytmaydi birovlar? Masalan tarozi bo'lsa aytish kerak federatsiya, to'g'rimi? Kurashishimiz bilan men aytdim, aka, masalan federatsiya aytgan bo'lmasa aka, mayli men on qoldim dedim. Endi men ham dedim, bir boshqa joydan emasman dedim, aka dedim, bilasiz dedim. Shu paytda kurashgan bo'lsam, Surxondaryo uchun kurashganman aka. Keyin men aytdim, aka, shunday vaziyat bo'lib qoldi dedim. Men seni dedi kutib dedi, tushmamanmi dedi. Mayli aka dedim, to'g'ri dedim. Ayb bizda dedim, lekin men ham boshqa yoqdan kelayotganim yo'q dedim. Shunday bo'lib qoldi aka dedim. Panji bo'lib aytdi. Panji bo'lib aytdim, "Bo" dedim. Zokir akalar sizdan iltimos qilgan ekan, tushsin palvon degan ekan dedim. Panji bo'lib tushmaysan dedi. Tushmaysan, palvon tushmaydi. Kim o dedi. Boshqa hokim aytmaydimi dedi. Aytmagandan keyin "Tusham yo'qmi bu" dedim. "Tushmaysan" dedi. "Tushmayman" dedim. "Tushmaysan" dedi. "Bo'ldi" dedim. "O'zi tushmayman" dedi. "Nima deyishim kerak aka?" "Tushmaysan" dedi. Jiyalar kiyib bordim. Masalan aka, men ham go'dak bachcha emasman. Men ham masalan shu paytgacha Surxondaryoning birinchi tovog'iga olishib keldim masalan. Biron joyda birontasi yomonlik qilgan joyim yo'q. Birontasiga nidovonlik gapirgan joyim yo'q aka. Bu safar bunisi bilan ikkinchi, uchinchisi shunday tartiblanyapti-da masalan. Uje bunaqa vaziyat 3-marta bo'lyapti. Bo'lyapti, 3-marta bo'lyapti. Men aytaman, uni Lubbay odam olti aytalaman, 3-marta bo'lyapti. Masalan, Boysun bahorda ham kurashdim aka. Masalan, kurashib shunday tanbeh bergan joyda to'xtattirib, ikki yonda sudya tanbehga arziydi yo tanbeh berilmaydi deb to'xtatib aytish kerak. 4-5 xil kurashib tanbehni beryapti, nechidir soniya qoldi tanbehni olib tashyapti aka. Xo'p, nimaga olib tashlaydi 4-5 xildan keyin? O'sha payt olib tashlamaydi. Nimaga 4-5 xildan keyin? Men masalan har bir kishini, erkak kishini ori keladi masalan. Men ham masalan shu yerda shunday kurashmay chiqib ketdim. Nima kurashmay chiqib ketdim? Demak, shu mashina bermaslik niyat bo'lsa, kurashsin dedim. Xo'p, Bekmurod Oltiboyev kim, men kim? Hammamiz Surxondaryo farzandi. Mana shunaqa holat bo'ldi. Shuning uchun kecha ham shunday bo'ldi. Kurashmaysan degandan keyin